Xursandbek o'tgan safar Qirg'izistondan yem mollarimizni biza olib успеть 1000 qoldik degan obunachilarimiz uchun, xudo xohlasa, bugun yana sizlar xohlagan, sizlar tipingizdagi идеальный, мощный, mozli qochar o'kizlarimiz kelib turibdi yana. Xudo xohlasa, bugun yana 30 iyul Otabek akamizni fermaxonasina 40 bosh shunning qochar o'kizlarimiz kelib turibdi. Buning ichida 15 tanasi o'kiz, qolgani qochar. Qocharlarimiz ham buqa kelib turibdi, tayyor, bemalol olasizlardan foydaga bosaverasizlar. O'zi olsang qochar ol deydi-ku, yilda bir tana tashiydi, boshqa narsa hammasini joyli joyida qo'yib, xo'jalikni sut bilan ham ta'minlaydi uni, boshqasi ham ta'minlaydi. O'zi oddiy emas, hammasi nasldor, boqishga tayyor, bemalol olib foydalanaverasizlar. Ina mollarimiz o'zlari bilib fermaxonaga yo'l olib turibdilar, xudo xohlasa. Nasldor mollarimiz hammasi. Avvalgi safar ham 80 yaqin keldi, bu safar 40 nak kelib turibdi. Xudo xohlasa izi bor deydi. Bahasi hali ma'lum emas, bahasi xudo xohlasa ertangdan 31 iyul kuni bahasi chiqadi. Juma kuni. Bugun hozir kelib, ishongingizni bir qator dorab, yuvib, siyirib, tayyorlab ertaga yoldiratib qo'yadilar. Sizlar yana ko'zlaringizga ko'rgan vaqtda mol emas, boshqa o'zi bo'lib ko'rinsin deb. Yana ko'rdingizlar, hammasi мощный, мощный o'zaklarimiz, yana qacharlarimiz. Ko'p narsa kerakmi deyna? Yeyajagi somon, kapak bo'lgani. Uni kunjara, boshqa narsa, arpa sarpa shart emas. Faqat kapak i somon bo'lgani, kapak bilan somon. Yana hozircha mollarimiz oyoqlarini yozib yetdi. Qirg'izistondan kelincha ham oyoqlari ham bir xil og'rishgan, netgan, dam olib, xudo xohlasa ertangdan kelaverasizlar, manzil bilasizlar. O'tgan safar ham chiqarib edim. G'azovat Ilgaldi Gogor yo'lda Shavotga chiqadigan, qumni ichidan chiqadigan Shavot yo'lda. Gogor yo'ldan chiqqandan keyin chap tarafda Otabek akamizni fermaxonalari bo'ladi. Kelaverasiz, hurmatli obunachilar, bir layklarni bosib, obuna bo'lish yerdan chiqmasin. Sog' salomat bo'lasizlar.